Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun biza 4-mikrorayonda панельный дом da 5 xonali kvartira обзор ini ko'rsatib o'tamiz. Bu yerimiz zalimiz bo'ladi. Zalimiz. Birinchi zalimiz bu. Kvartiramizni ayrim jihozlari bilan sotiladi kvartiramiz. Bu yoqdan olsak, bu yoq tarafda ikkinchi zalimizni спальня etib qo'yibdilar. Спальня etib shunday. Xohlasangiz zalat bersangiz ham bo'laveradi bu yerni. Свет i qo'ygan ekan, do'stlar. O'sha ko'rsatib turibmiz endi. Keyingi xonamizga o'tadigan bo'lsak, keyingi xonamiz детский спальня bo'ladi. Детский спальня ham shunday ko'rinishda endi. Детский спальня miz ham shu ko'rinishda. Bunda yana bir xonamiz. To'rtinchi xonamiz bu. Bu yerimizda ham shunday bir спальня qo'yibdilar. Uy egalari remont talab do'stlar. Kvartiramiz. Bu yoqdan da потолка kafellar urilgan санузелimizni. Da потолка kafellar urilib, shunday tayyor bo'lib turibdi. Bu yon tarafda kuxnyamiz и bu yerda tualetimiz отдельно, санузелimiz отдельно. Bu yerda kuxnyamiz bo'lgan, kuxnyamizni chiqarganlar balkonga do'stlar. Kuxnyamiz ham shunday keng bir. Bu yoqda yana kafellar urilib, fortiklar urilib, akkuratно etib qo'yibdilar kuxnya mesasini zonasini. Bu yoqda topchan tilangan. Topchanimiz ham keng tushgan, yarki bo'lib turadi. Yoqda bo'lib. Giravish xotini ko'rsatib o'tamiz do'stlar endi. Bu yerda giravers qismimizda bir xonamiz ochilgan, ham topchan qo'yibdilar. O'zbekona topchan deb. Ulug' koridor tushgan, zali, yana bir zali. Bu yoqda ikki спальня si bor. Tualet vannasi отдельно. Eshiklarimiz, giravish eshiklarimiz ham ikki eshik. Birinchisi demir eshik bo'ladi, ikkinchisi shunday eshik bo'ladi do'stlar, ko'rib turganingizdek. Puldan to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu kvartiramizni панельный дом da ikkinchi etajda pulini aytib o'tadigan bo'lsak, 5 xonali kvartirani 580 million deb turibdi, ozgina kelishadigan yeri bor. Kimni qiziqtirgan bo'lsa do'stlar, ekranda nomerlarni qo'yamiz. Murojaat etsangiz kelib ko'rsatib, kelishtirib beriladi. Hammaga sog'lik, salomat tilagan holda keyingi rolikda ko'rishguncha deb qolamiz do'stlar. Like, подписка dan chiqarmanglar. Sizlar uchun hovli joy, kvartira ko'rsatib borishni davom etamiz. Keyingi rolikda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr.